o'ziga qabul qilyapti, lekin men ba'zi bir masalalarda hech narsani tushunmayapman. Qanday qilib agarki qurilish shu yil boshlanadigan bo'lsa, uni bu loyiha masalalari avvalambor shu obyektni qurishga kirgan quruvchi tashkilotlar agarki aprel may oyida oylik oladigan bo'lsa, nima deganda oylik olish, maosh olish nima bilan bog'langan? Agarki uni moliyalashtirish masalasi o'z vaqtida bo'lsa, 4 oy, 5 oy shu obyektni ustida ishlaydigan quruvchilar ishlar ekani, bizlar may oyida uni moliyalashtirish masalasini yechar ekanmiz. Xo'p, qanday bo'ladi bu bankalar, shu yerda o'tirgan bankalar? Birinchi asosiy banka bu sanoat qurilish bankasi. Qanday qilib ularga oylik ajratadi, avans ajratadi? Qanday qilib? O'tgan yil shu hisobidan taxminan investitsiyalarni amalga oshirish, bajarish masalasi bo'yicha o'tgan yil 500 milliardga yaqin pul o'zlashtirilmadi. 500 milliard dollar o'zlashtirilmadi. Nima deganda shoshma pisha hech o'ylamasdan, tartibga itoat qilmasdan turib qilgan ishlarimiz mana shunday natijalarni berdi. Ya'ni pul ajratilgan, mablag' ko'rsatilgan, lekin uni nimasi amalga oshirishi, o'zlashtirishi xurjun bo'lib qolgan. Nima 12-yilda ham xuddi shuni qilamizmi? Men o'tgan kuni sizga shaxsan shunday ko'rsatmalar berdimki, bu masalani hammasini bizlar 2 oy kechmasdan turib hal qilishimiz kerak. Mana bu yerda banka boshlig'i o'tiribdilar. Banov tijorat bankalari o'tiribdi. Birinchi navbatda bu masalani barcha kelishuvlarni pudratchi bilan buyurtmachi orasidagi loyiha bor. Loyihani amalga oshiradigan kim? Birinchi navbatda pudratchi. Lekin pudratchiga nima kerak? Avvalambor loyihani aytaylik aniqlab, har tomonlama u quradigan ishlarni hammasi nafaqat pudratchi rahbariga, kerak bo'lsa u brigadirga yetib borish kerak. Agar shu loyiha yetib bormasa, rabochiy chertishi deydi, shu kelmasa agar, bu brigadir ham quruvchi ham hech narsa qilolmaydi, buldozer ham ishlolmaydi. Shu nuqtai nazardan sizni aytaylik, man javobgarlikka tortishga aytaylik majbur bo'laman. Nima deganda bankalar xuddiki ularga bu aloqasi bo'lmaganda chetda pinagini buzmasdan man minnatdorchilik bildiram sizlarga. Boshqa masalalar bo'yicha, bu masalalar bo'yicha man qanday baholashim kerak? Bu kishi hech nima qilmasdan, kuyunmasdan gapiryaptilar. Mana 12 ta loyiha nima emish? Aprel, may oyida moliyalashtirishga o'tar ekanmiz. Bu nima degani? Qanday tushunish mumkin? Shu yerda buyurtmachi ham o'tiribdi, pudratchilar ham kattasi mana Zokirov degan janob bo'lib o'tiribdi. Shu masalalarni bizlar qanday yechamiz? Sizlar o'tirib turinglar, keyin javob berasizlar. Savol sizga ham boshqalarga. Bu yil Markaziy banka o'zini bankalarni javobgarligini o'z zimmasiga oladi. Va shu bilan birga Moliya vazirligi nima deganda oxirgi nuqta qo'yadigan banka, nima deganda moliya o'zini pulini shotini ochmasdan turib qurilish mumkin emas. Nafaqat yangi qurilish, o'tgan yildan o'tadigan qurilishlarni ham poylab turadi. Agarki banka ochmasa, agar pudratchilar yaxshi biladi, bu yerda bironta brigadir o'tirgani yo'q, hammasi kattakonlar o'tiribdilar. Lekin quruvchi degan odam qaysi bir qog'ozga qarab, qaysi loyihaga qarab ishni boshlaydi? Hammasi nimaga bog'liq? Bir biri bilan kelishish, chertojlar hammasi quruvchiga yetib borish va bajargan ishlarga pul o'z vaqtida to'lash masalasini yechish.
Mana şu hakkında vaat ketyapti. Mana İqtisod vazirligi oturupdi, siz oturupsiz, mana quruvchilar oturupdi. Aman qanday buni chidashim kerakki, aprel maygacha aytaylik bu masala hal bo'lmasa ekan. Nima degan? Bunga nima kecha boshladinglarmi bu ishni? Qachon boshladik? Agar shunaqa bo'lsa, agar bu loyihalarni umuman aytaylik nimadan ro'yxatdan o'chirish kerak. Siz ham tushundingizmi yo'qmi? Men sizga alohida topshiriq beraman. Ve bana bu mağullar, otururken mağullarım yakışık düşünüş gerek. Ki bu masalını eğer geç almasak ben bilmedim. İşini kandı taşıklamaz. Oturayım. Kanı cevabını başlangıcı. Ustam Bey, siz ayetken talabiler aksariyet 90% layıkalar bu içe aynen fevral ayında hemen maliyeştiriş işleri başlanıp amalga aşırılar. Hazır bu gap ketiyatı fakat 30'da halaklıkke ruh vergen loyihalar. Bularni men bunga umumiy gaplar kerak emas. Menga nima kerak? Qanaqa obyektlar bo'yicha, qanaqa loyihalar bo'yicha bu masala yechilmayapti. Ya'ni sizlarga aniq reja prezident qo'ydi. Fevral oyidan qolmasdan turib, mayli oxirgisi 15-martgacha hamma masala yechilish kerak. Agar yechilmasa, agar buyurtmachini birinchi navbatda pudratchi javobgar emas bu yerda. Birinchi navbatda buyurtmachi javobgar. Bunaqa vazirlar ishlolmaydi. Bunaqa vazirlarni albatta ogohlantirib qo'yishim kerak. O'z vaqtida bu tayyorgarlikni ko'rish kerak edi. Kim ko'rmadi? Qani familiyasini aytinglar. Shu yuqorida aytilganday 5 ta tarmoq bo'yicha tarmoq kerak emas menga. Menga vazirlik kerak. Kim buyurtmachi? Buyurtmachilar bu O'zbek nefti gazi. O'zbek nefti gazi Ibragimov. Mana ikkovingiz javob berasiz, tayyorgarlik ko'ringlar. Yana kim? O'zbek kimyo sanoat. O'zbek energiya. Shermatov degani. Teshebayev. Hozir javob berasizlar. Qani mo'ljalingizni aytasizlar. Yana kim? Yengil sanoat va kommun xizmat. Kim? Kommun xizmat, o'z kommun xizmat. Yengil sanoat loyihasi. Janob Haydarov tayyorgarlikni ko'ring. Siz o'tirsangiz ham bo'ladi. Janob Azimov o'tirsangiz ham bo'ladi. Qani kimdan boshlaymiz? Ibragimovdan boshlaymiz. Assalomu alaykum hurmatli muhtaram Islom Abdug'aniyevich. Haqiqatan Rustam Sodiqovich aytib o'tgandek, bizni kompleksimizga kiruvchi bir qator loyihalarni hozirgi kunda bugungi kun sharoitiga olganda orqada quvvatlab aytib o'tdilar. Bu to'g'ri tanqid bo'ldi. Shu bilan birgalikda mana shu neft-gaz sohasidagi 4 ta loyihani, 5 ta loyihani, Himprom sohasidagi 4 ta loyihani va O'zbek energiya sohasidagi 3 ta loyihani biz chuqur tahlillar asosida o'rganib chiqdik. Bu chuqur tahlillar asosida shunday birinchidan ishchi guruhlar tashkil etdik. Shu ishchi guruhlar har bir loyihani tahlil qilib, vazirliklar bilan, banklar bilan o'zimizni ish rejamizni qaytadan ko'rib chiqdik. Birinchidan bu agar neft-gaz sohasini oladigan bo'lsak, neft-gaz sohasidagi loyihalardan bittasi gazli digi bilan Somontepadagi DKSlar bo'yicha hozirgi kunda PTOsini ishlab chiqarish yakunlandi. PTOsini ishlab chiqarish yakunlandi. Qaysi korxonalar abonentlarni ishlab chiqarishi bizlarga ma'lum. Fevral oyidan boshlab o'zi bu obyektlarda ish boshlab yuboramiz va bu yil dasturga kiritilgan sroklarda o'z vaqtida ishlab chiqarishni bajaramiz. Keyingisi bu muborakda quriladigan boya aytib o'tganingiz 18-chi blokdan tashqari 17-chi, 16-chi blokni rekonstruksiya yangi qurilish masalasi. Bu yerda ham hozirgi kunda 1-fevralgacha finansirni oxirigacha oshiladi. Abonentlarni eski abonentlarni oldindan bizlar ishlab kelayotgan ko'p korxonalar bilan hamkorlikda ishlab, ularga o'zi avansli resurs ochib berganmiz. Abonentlar ishlab chiqarish oxiriga yetkazilyapti. Mustaqillik bayramiga avgust oyiga ham bu ikkita obyekt 17-chi blok ham 16-chi blok ham ishga tushadi. Keyingi obyektimiz bu gazidagi DKS bo'yicha 1-2 DKS qurilishi bo'yicha
Bette turba detandır, abar ünlülerden, turba gaz korxonasiga zayıfga berib, o'zi abar 15%lik avans pulini o'tkazib qo'yganmiz. İyil oyiga bu abarlar yetib keladi, iyil oyigacha qolgan mablag'larni o'tkazib beramiz. O'zimizning hisobimizdan, shuning orqasidan avgust oyigacha bu obyektimiz ishga tushadi. Keyingi proyektlarimiz juda to'g'ri tanqid bo'ldi. Bu o'zbek energiya sohasi bo'yicha Angren, eski Angren korxonasini doimiy mavsumda yuqori zonimiz ko'mirga o'tkazib yoqish masalasi. Bu yerda bizlar qiyinchilikka uchraganimiz eng birinchi sabab shundan iborat bo'ldiki, birinchidan bor yo'g'i 7 ta davlatda dunyo bo'yicha bundoq texnologiya ishlab chiqarib qo'llaniladi. Eng ko'p qo'llanilgani yuqorisi bu Xitoy davlatidadir. Mutaxassislarimizni yuborib, bu yerga ko'mir abrazesini yuborib, shuni texnologiyasini yaratishga bir 6 oy bizani vaqtimiz ketdi. Hozir kunda o'zi finansirni qismini Olamjon eshitaman. Siz nima qilmang? Gapni cho'zmang. Angren nimasi mana bu obyekti bo'yicha 2 yildan beri so'z yuritayapmiz, to'g'rimi? To'g'ri. Nima uchun ayni vaqti kelganda bu masala yechilgandan keyin bu loyihani tayyorlash xurjun bo'lib qoldi? Bunga kim sababchi? Bundan chuqur tayyorgarlik ko'rib, mayli Xitoy nimalar bilan texnologiya boshqa-boshqasi bo'yicha kelish mumkin, lekin birinchi ishni boshlashni umumiy qurilish ishlari boshlaydi, to'g'rimi? Yerni kovlash va umumiy obyektlarni qurish. Bunga alohida texnologik chertojlarni tayyorlash kerak emas, mana aldab bo'lmaydi. Siz hali uyoq bu yoqini bilmagan paytda men bu ishlarni gospondada o'tirib, moliyada o'tirib hammasini har etaylik haftada bir marta ko'rardik. To'g'ri. Mana o'tiribdi Abdulla Oripov, boshqalar o'tiribdi. Har qaysi maktabni etaylik nimasini, loyihasini bizlar alohida o'tirib razbor qilardik, ruscha gapiradigan bo'lsak. Bu ustolni bu tomonida pudratchi o'tiribdi, bu tomonida buyurtmachi o'tiribdi. Nimasida Vazirlar Mahkamasini muavini o'tiribdi. Keyin moliyani chaqirardi vazirini. Men vazir bo'lganda borardi. Gospondada bo'lganda gospondaning muavini borardi. Xo'p, nima haqida borardi? Nima uchun o'z vaqtida moliya masalasi yechilmayapti? Nima uchun moliyalash masalasi xurjun bo'lyapti? Albatta, bunga sababchi kim? Buyurtmachi birinchi navbatda, nima deganda pudratchi oyog'ini tirab, chertojlarni ko'rmasdan turib, uni qiyin joylarini, texnologiyalarini o'ziga aniq tasavvur qilmasdan turib, bironta pudratchi o'zini hurmat qilgan pudratchi buni obyektni qabul qilmasdi. Hozir bizlar hammamiz aytarlik katta-katta gaplarni gapirib, bir narsaga hozir uzoq bo'layapmiz. Har tomonlama pudratchini taqdirini, ahvolini o'zimizga tasavvur qila olmayapmiz. Mana Zokir o'zi pudratchini aytaylik brigadirlikdan boshlagan. Agar pudratchi o'zini mana shu yillik ishini aniq o'ziga tasavvur qila olmasa va kerak bo'lsa barcha aytaylik jumboq bo'lgan masalalarni yechimini o'ziga yaqqol tasavvur qila olmasa, oyog'ini tirab, yo'q, men bajara olmayman, nima deganda ertaga javobgarlik meni bo'ynimga bo'ladi, deb oyog'ini tirab o'tirardi. Vazirlar Mahkamasining muavinlari nima qilardi? Yo'q, mana shunday mo'ljallarni aniqlab, mana protokolga yozamiz, moliya siz pul topib bering va hokazo shuni ochib bering. Bankani boshlig'i chetda turardi shu paytda. Hamma narsani moliya o'ziga olardi. Nima uchun siz juda aytaylik katta-katta va'dalarni beryapsiz? Nimaymiş? Nasiya berish. Avans berish degan narsa nasiya berish. Agar hujjat pudratchi nima bilan kelishmagan bo'lsa, buyurtmachi bilan. Buyurtmachi o'z vaqtida bu chertojlarni o'zi ham anglab, o'zi ham tushunib pudratchiga ko'ndira olmasa, bu ahvol qanday qilib men sizga hozir ishonishim kerak?
May oyigacha 15%lik nasiya beramiz, avans beramiz. Shu hisobidan aytaylikki, bizlar bugun shu qarorni qabul qilishimiz kerak ekan. Ya'ni bu obyektni ishga solishimiz kerak. Bu qaysi aql bilan buni siz gapiryapsiz? Ruxsat bersangiz. O'tiring, siz mutlaqo bu ishdan yiroqsiz, bilib qo'ying. Ming marta men sizni ogohlantirganman. Kimki qayerda bo'lmasin, qurilishni suvday bilish kerak. Agar o'zini rahbar deb hisoblasa. Qurilish masalalarini, jumboqlarni bilmaydigan, tasavvur qila olmaydigan rahbar haqqi yo'q bugun mana shu lavozimlarda o'tirishga. Bu Teshabayevga ham tegishli, boshqalarga ham tegishli. Umuman rahbarlik qilish mumkin emas bugun. Bugun nima qilish kerak? Sinchiklab o'rganish kerak, kirish kerak. Nima uchun bo'lmadi bu ishlar? Mana shu hisobidan bizlar ko'p yo'qotishlarga yo'l qo'yapmiz. Chet mamlakatlar bizaga mablag' ajratyapti. Investitsiya ajratyapti. Nima uchun? Ishonadiki, bizlar o'z vaqtida bu ajratgan pullarni, ajratgan mablag'ni investitsiyalarni o'zlashtiramiz O'zbekistonda. Bizlar aldamaymiz, va'da bergan bo'lsak bajaramiz. Aslar bu da nima bu siyosatga dushmanmisizlar? Qaysi chet mamlakatni sarmoyachisi, bankasi yoki shu investitsiya beradiganlar ertaga bizga ishonmasdan qoladi. O'tiring. Zam o'tiring. Zam o'tiring. Nima deysiz shuni? Ruxsat bersangiz Islom Abdug'aniyevich, birinchidan to'g'ri men loyihachilarni bilmayman. Loyihachilar hammasi sizni buyurtmangiz bo'yicha ishlayapti. Ming bor aytdim men janob raisga. Ey baraka topkir, bu loyihachilarni bittadan oldinga o'tkazib so'ramaysan. Nima uchun oylik olyapti? Nima uchun xuday buyuribdi buyurtma nimasi loyihachilar? Bizada 51 bir yirik ketaliki loyiha institutlari bor. Ertaga vaqtda kelmadim ularni hammani almashtirish. Zakirov yozib oling shuni. Kimki agar shu unga bog'liq masalani yecha olmaydigan bo'lsa, xurjun qilgan bo'lsa, ertadan o'zida ishdan olish kerak. Sharmanda qilishga aytaylik bizlar rozilik bermaymiz. G'odayib ketgan bunaqa odamlarni o'z vaqtida tozalash kerak. Lekin bunga kim birinchi navbatda signal berish kerak edi? Buyurtmachi. Mana bu institut mutlaqo bizlarni topshirig'imizni bajara olmayapti, bekor oylik olyapti. Tushunarlimi gap? Xo'jayev degan qaydasan? Shu ishlarni o'z vaqtida sen qilmagansan. Shuni hisobidan sizni ishdan bizlar pasaytirdik. Lekin bu vazifada shu ishlarni agar oxirgacha yetkaza olmasangiz, bu yerdan o'tira olmaysiz. O'tiring. O'tiring. Bu qanaqasi bu? Siz ham o'tiring. Quruq gaplarni aytaylik yig'ishtirib qo'yish kerak.